Assalomu alaykum YouTube teletomoshabinlar. Bugun mavzu adenomioz ayol kasalligi. Bachadon shilliq qavatidagi bez hujayralari mushak qavatiga o'sib kirishiga adenomioz deyiladi. Buning hisobiga bachadon o'lchami 2-3 barobar kattalashadi. Adenomioz ko'pincha 35-50 yoshdagi ayollarda uchraydi. Uni diagnostikasi qiyinligi uchun statistik ma'lumotlar ham aniq emas. Ba'zi ayollarda adenomioz bilan birga endometrioz va fibromalar ham aniqlanadi. Uning sababi aniq emas. Bu kasallik bir marotabadan ko'proq tuqqan ayollarda uchrashi ehtimoli ko'proq. Adenomioz belgilari. Bu bemorlarda quyidagi belgilar kuzatiladi. Dismenoreya, menstruatsiyaning ko'p va og'riqli bo'lishi. Kichik tas sohasida noaniq og'riq. Orqa peshob, to'ri ichak va qovoq sidik pufagi sohaga bosim bo'lish hissi. Dispareuniya, jinsiy aloqa vaqtida ayollarda og'riq bo'lishi. Odatda belgilar menopauzadan keyin pasayadi yoki yo'qolib ketadi. Adenomioz diagnostikasi. Ginekolog shifokorlar bachadon hajmi kattalashgani, yumaloq shaklga kirgani va odatdagidan yumshoqligiga qarab shubha qilishadi. Diagnoz qo'yish uchun transvaginal ultratovush tekshiruvi va magnitorezonans tomografiya qilinadi. Oxirgi diagnoz shu tuqimani olib tekshirilgandan keyingina tasdiqlanadi. Buni olish uchun bachadonni operatsiya qilib olib tashlanadi. Gisterektomiya. Adenomiozni davolash. Uni davolashni bir qancha usullari mavjud. Levonorgestrelli spiral bu vosita bachadon ichiga qo'yiladigan keyin undan sintetik ayollar gormoni chiqadi va ayollardagi dismenoreyaga yordam beradi. Peroral kontraseptiv. Homiladorlikdan saqlaydigan dorilarni tavsiya qilishi mumkin. Og'ir holatlarda bachadon olib tashlanadi. Gisterektomiya. Holga qarab simptomatik davolash mumkin. Og'riq qoldiruvchi, qon to'xtatuvchi dorilar. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like bosing va bizning kanalimizga obuna bo'ling.